Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve lâkıbetu lil muttakîn. Essalâtu vesselâmü alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve ashâbihi ecmaîn. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtühü. Kalgan asırlarını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar ortasında taksim kılıp verdi. Resulullah'ın nasibetine Rayhana al-Khuraziyye düştü. Peygamberimiz onunla İslam'la kabul kılsın, seni azat kılıp, seni üylenemem dedi. Azat kılıp hemen, hem de üylenemem dedi. Lakin Rayhana özünü dinide Kayserli kılıp durup kaldı. Resulullah onu özünü dinide kalıp, onunla birge buluşuyla haklamadı da, onu halı koydu. Bir kança vakit ötkenden keyin Peygamberimiz sahabalarına oturarken, bir kişine Resulullah'ın huzuruna kirip gelirkenliğine avazı iş geldi, ayağı avazları. Şimdi Peygamberimiz ettiler, bu falan şikeli yaptı. Menge Rayhana'nın İslam'ını haberini yap geliyordu. Hali bu kişi kirmezden durdu. Hakikaten az gene vakit ötü, Peygamberimiz ismini yapken kişi kirdi de, ya Resulullah, kursan bulayım, Rayhana İslam'ını kabul kıldı dedi. Peygamberimiz bundan kursan oldu, Allah'a hamdlar etti. Bir rivayette onge üylendi deyildi. Başka bir rivayette Resulullah'ın kolu da sabiye bugün halde kaldı deyildi. Vallahi hala. Hande gazatıge taliqli ayetler Ahzab surasında nazil oldu. Ahzab surasının katta kısmını düşünüşlüğümüz için Hande gazatıdan haberdar buluşluğumuz gerek. Bu yana bir madde bizge Sirat ilmi, Kur'an'ını bizge kendi örgütçiliğe bir ibret misal bulalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhallezine amenu zkuru ni'metallahi aleykum. İz ca'etkum cunud. Fa'arussalna aleyhim rihan ve cunudan lem tarauha. Ve kânallahu bima ta'amaluna basira. Bana indi Handak gazatı hususu da Allah Ta'ala'nın şurgen ayetler. Ey mumunlar. Sizler de karşı qo'shinlar kelgan paytda biz ularning ustiga shamol va sizlar ko'rmagan lashkarni yuborganmiz. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turguvchi bo'lgan zotdir. Alloh taolo ustingizga dushman kelgan paytda biz ularning ustiga shamol jo'natdik hamda sizlar ko'rmaydigan qo'shinlarni yubordik. O'shanda ular sizlarning yuqori tomoningizdan ham, sizlardan quyiroq tomondan ham bostirib kelgan edilar. O'shanda ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'izlarga tiqilib qolgan va sizlar Alloh haqida turli gumonlar qila boshlagan edinglar. Ya'ni ana shu Banu Quraysaning xiyonatidan keyin musulmonlarning holi haqiqatan bir tang qiyin bo'ldi. Chunki shimol tomonda 10 ming ahzob turibdi to'dalar. Orqa tomondagi Banu Quraysaning xiyonati xabari tarqaganda qaysi vaqtda qaysi tomondan hujum bo'lib qolishigidan xavotir olib musulmonlar Alloh taolo sifatlagandek ko'zlar tinib, yuraklar bo'g'ziga tiqilib qoldi. Bu oyatlarni haqiqatini, mazmunini, mohiyatini mana shu joyda turgan sahobalar juda yaxshi tushunishdi. Hunalika butuliyal mu'minun va zulzilu zilzalan shadida. Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim marad ma wa'adana Allohu wa rasuluhu illa ghurura. Ana o'sha joyda mu'minlar yana bir bor imtihon qilindilar. Va bu dahshatdan qattiq larzaga tushdilar. Mana endi munofiqlarni aytgan so'zi va qilgan ishlariga Alloh taoloning bergan ta'liqi. O'shanda munofiqlar va dillarida maraz bo'lgan kimsalar Alloh va uning payg'ambari bizlarga faqat yolg'on va'da qilgan ekanlar deya boshlashdi. Ana shu to'dalarni ko'rganda munofiqlar Muhammad bizga yolg'on va'da qildi, bizga g'ururni va'da qildi deyishdi. O'shanda ulardan bir toifa odam dedi: Ey Yasrib ahli, sizler için turish imkoni yoktur. Bunchalik katta qo'shinga qarshi turishlikka imkon yo'q. Biz o'z uylaringizga qaytib ketinglar. Bir toifasi shunday dedi. Ulardan yana bir guruh esa uylarimiz ochiq sochiq qolgan edi deb payg'ambardan izn so'rardilar. Holbuki uylari ochiq sochiq emas edi. Ular faqat jang maydonidan qochishligini istardilar. Ya'ni payg'ambarimiz bilan Xandaqni 3000 kishi kavlagan bo'lsa, Banu Qurayzaning xiyonatini xabari kelgandan keyin 2700 odam qaytib ketdi. Rasululloh bilan 300 donagina odam qoldi 10 ming qo'shinni qarshisida. Bir toifasi kuchimiz yetmaydi deb ketdi. Ikkinchi toifasi uyimizning orqasi ochiq edi deb bahona qilib ketishdi. Lekin g'alaba Alloh tomonidan bo'ladi.
quvvati kattaligi, adabi ko'pligi, quroli kuchi bilan emas. Bor yo'g'i bir sabab. Lekin Alloh taolo o'zi bilgan yo'l bilan musulmonlarni g'olib qildi. Walau dukhilat alayhim min aqtariha summa su'ilul fitna la atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Agar ularning, ya'ni munofiqlarning ustiga turli tomonlardan bostirib kirilsa-da, so'ngra ulardan musulmonlarga xiyonat qilishlik, fitna talab qilinsa, shak shubhasiz ular ko'p ikkilanib turmasdan xiyonatga rozi bo'lgan bo'lardilar. Holbuki ular ilgari ana shu va'da berganlar. Ortga chekinmasligi haqida Allohga ahd paymon bergan. Allohga berilgan ahd paymon esa qiyomat kunida so'roqga uchaydi. Ey Muhammad, ayting, agar sizlar o'lishdan yo o'ldirilishdan qochsangizlar, bu qochish sizlarga biron foyda bermas. Demak, sizlar juda oz foydalanursizlar. Ya'ni o'limdan qochib ketdinglarmi? Agar Alloh qadr qilgan bo'lsa, uyinglarga borganlarda qatl bo'lasizlar. Qadr qilmagan bo'lsa yo'q. Inson ajali yetgunicha yashaydi. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. To'dalar mana Na'im ibn Mas'udni qilgan hiylasidan keyin ketishdi. Uylariga ketib qolgan munofiqlar va qalbida marazi bor insonlar to'dalarning ketganidan xabari yo'q, uyda o'tirishardi. Qachonki musulmonlar Madinaga qaytib kelib, Banu Qurayza qarab tayyorgarlik ko'rayotgandan keyin bilishdi to'dalarning ketganligini. Alloh taolo aytadi: "Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu." Ular to'dalarni ketmagan deb o'ylaydilar. Uyda o'tirishdi, bilishmaydi ketganini. Va agar u firqalar yana qaytib qolsalar, munofiqlar shaharda, sizlarning ichingizda emas, balki sahroda, ko'chmachi badaviylar orasida bo'lib, sizlarning hol xabaringiz haqida so'rab bilib turishni do'st tutadilar. Yana agar qaytib keladigan bo'lsa, tashab chiqib ketib, tashqaridan turib holingizdan xabardor bo'lib turishida xolidi munofiqlar. Hamda Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shaxsiyati haqida oyatlar nozil qildi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Alloha wal yawmal akhir va zakara Alloha katira. Ey mu'minlar, sizlar uchun Alloh va oxirat kunidan umidvor bo'lgan hamda Allohni ko'p yod qilgan kishilar uchun Allohning payg'ambari iymon e'tiqodi va xulqi atvorida go'zal ibrat namuna bo'ldi. Mana shu oyatdan siz bilan biz tushunamizki, musulmon odamga ibrat bo'ladigan zot faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va raddallohu allazina kafaru bighayzihim lam yanalu khayra va kafallohu almu'minina alqital va kana Allohu qawiyyan aziza. Alloh kofirlarni xafa hollarida qaytardi. Mana 10 ming qo'shin keldi, 45 kun qamal qilib turishdi, hech narsaga yetisha olmadi. Alloh aytadi, Alloh kofirlarni xafa hollarida qaytardi. Ular biron yaxshilik foydaga erishmadilar. Alloh o'zi kifoya qildi. Alloh mu'minlarga jang to'g'risida kifoya qildi. Ya'ni osmondan o'zi bilgan qo'shinni tushirdi, shamolni yubordi, musulmonlarni ishsiz dushmanlar mag'lub qildi. Alloh kuchli, qudratli bo'lgan zot. Oyatlar ko'p, mana ba'zilarini o'qidik. Nihoyalaymiz Xandaq g'azotini. 45 kun qamal qilib turgan 10 ming qo'shin hech narsa qilmasdan qaytib ketdi. Mana shu 45 kun bo'lgan jangda bor yo'g'i 8 kishi halok bo'ldi. Badr g'azoti 2 soatdan oshiroq bo'ldi. Mushriklardan 70 ta 70 ta asir olindi. Musulmonlardan 12 ta o'ldi. Musulmonlardan 5 kishi, mushriklardan 3 kishi. Musulmonlardan vafot etgan shahid bo'lgan sahobalar: Anas ibn Aws, Abdulloh ibn Sahl, Tufayl ibn Nu'mon, Sa'laba ibn Ghanama, Ka'b ibn Zayd va Sa'd ibn Mu'az roziyallohu anhu. Mushriklardan esa 3 kishi: Munabbih ibn Usmon ibn Abdullah, bu ana shu bir-biriga kamon otayotgan paytda 2 qo'shin kamon bilan o'ldi, hamda o'lgan 2 kishining bittasi Amr ibn Wud va Nawfal ibn Muawiya. Xandaqni musulmonlar tomoniga yig'ib o'tib turib, muborazaga tushgan 5 ta pahlavonning 2-tasi qolgan edi. Mana shu 2 kishi. Demak, 45 kunlik jangda bor yo'g'i 8 ta odam o'ldi. Lekin bu ma'rakaning natijasi ulkan bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir hadisi bilan yakun yasaymiz unga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'dalar qochib ketganlaridan keyin aytdilar: "Nag'zu Quraysh va la tag'zuna ba'da al-yawm."
Bugundan boshlab dedi payg'ambarimiz. Endi biz hujum qilamiz dedi. Bizga hujum qilib kelishmaydi hech qaysi. Ya'ni 10 ming qo'shin kelib hech narsa qila olmadimi? Endi bular hech narsa qila olmaydi bizga. Bizga hujum qilmaydi Quraysh, biz ularning ustiga boramiz. Xandaq va Banu Qurayza g'azovatlari nihoyaga yetganidan keyin hijratning 5-yil yilidamiz. Rasululloh holat bir oz tinchiganidan keyin Xandaqda qatnashgan mushrik qabilalarning ta'zirini berishni boshladi. Chunki mana shunday bir qiyin holda mushriklarga qo'shilib yordam bergan qabilalarni payg'ambarimiz bitta-bitta ushlab ta'zirini berishni boshladi. 5-chi hijriy yilda bo'lgan muhim ishlardan sariyalardan qorto hamdasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Banu Bakr ibn Kilab qabilasiga sahobalarni yubordi. Chunki Banu Bakr ibn Kilab qabilasi ham Xandaqda mushriklar tomonida qatnashgan edi. Bu qabilaning ustiga payg'ambarimiz 30 ta otliq kishini tayyorlab, ularga Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhuni amir qilib sayladi. Muhammad ibn Maslama nohota bir jang maydonida kuchli jangchilardan. Umar ibn Xattob aytadi, Muhammad ibn Maslama jang maydonida 1000 kishiga barobar deb aytadi. Mana shu kishini boshchiligida bu 30 kishi Qorto degan mintaqaga Banu Bakr ibn Kilab qabilasi ustiga bordi. Bular kunduzi bilan yashirinib, kechasi yurib borishdi. Banu Bakr ibn Kilab qabilasiga yetib borishdi, qanday ularga to'satdan hujum qilishdi. Hamma qabilalar kutib turishgan edi. Musulmonlar ularning ustiga keladi, ta'zirni berishligi uchun. Ulardan 10 kishi qatl qilindi, qolganlari qochib ketishdi. Ulardan qolgan 50 ta tuya va 3000 ga yaqin qo'yni o'lja qilib, ular Madinaga olib kelishdi. Payg'ambarimiz ayol va bolalarga tegmanglar degan edi, shuning uchun Muhammad ibn Maslama faqat qo'y va tuyalarni olib Madinaga qaytib keldi. Yo'lda ular qaytib kelayotganda kichkinaga bir hodisa yuz berdi, lekin bu hodisa kichkina bo'lishiga qaramasdan keyingi ta'siri katta bo'ldi. Chunki bu qo'shin qaytib kelayotganda yo'lda uxlayotgan bir odamni ushlab oldi. Asr qilib Madinaga olib kelishdi. Bu kishining kimligini tanishmasdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib bo'lgan hamlaning natijasini aytganda payg'ambarimiz quvondi hamda asr haqida ham gapirishdi. Ya Rasululloh, bir asrni tutdik, olib keldik. Uni payg'ambarimizning oldiga olib kelganida payg'ambarimiz uni tanidi. Atarifuna mana hastum, kimni ushlab kelganlarni bilasizlarmi? Ya Rasululloh, biz bilmaymiz dedi. Bu Banu Hanifaning saidlaridan Sumoma ibn Usol. Banu Hanifa qabilasi 100 ming adadlik, quvvatli, eng kuchli qabilalardan bittasi edi. Edi ana shularning sayyidi Sumoma ibn Usol umroh qilgani ketayotgan edi. Va qaytishlikda Muhammadni qatl qilib kelaman degan niyati ham bor edi. Musulmonlar uni tutib olib kelishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni tanib turib, aytdiki, buni masjidda eshigining oldiga bog'lab qo'yinglar va chiroyli muomala qilinglar. Ahsin osa. Yaxshi muomala qilinglar dedi. Ya'ni ko'ring, asr o'zi asrlarga musulmonlar yaxshi muomala qilgan, lekin xususan mana shu kishiga boshqacharoq muomala qilinglar. Sahobalar u kishiga yaxshi muomala qilishdi va ertalab kechki payt oldiga sutobga berishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sumomaning oldiga keldida unga chiroyli muomala qilgandan keyin ma'indaka ya Sumoma. Ey Sumoma, sizda nima bor dedi? Ya'ni menga biror gapingiz bormi dedi. Sumoma aytadi, "Aynidi xoyir" dedi. Menda yaxshilik bor dedi. In taqtul taqtul zadam. Agar meni qatl qilsang dedi, ey Muhammad. Qon egasini qatl qilasan. Bu degani, agar meni o'ldirsang, meni urug'im Banu Hanifa qabilasi kelib sizlarga hujum qiladi. Agar meni o'ldirsang, qon egasini o'ldirasan. Va in ta'fu ta'fu an shakir. Agar alqsang, kechirsang, yaxshilikni biladigan odamni kechirgan bo'lasan. Va in tuid malan fasal minni ma tasha. Agar moli dunyo kerak bo'lsa, xohlaganingcha so'ra. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam indamadi, ketdi. Ertasi kuni uyga kelib, payg'ambarimiz yana so'radi. Ma indaka ya Sumoma? Nima gapingiz bor menga dedi. Sumoma misol kechagi gapini qaytardi. In taqtul taqtul zadan. Agar o'ldirsang meni, qon egasini o'ldirgan bo'lasan. Agar avf qilsang, shokir bandani avf qilgan bo'lasan. Agar moli dunyo kerak bo'lsa, xohlaganingcha so'ra. Payg'ambarimiz indamadi.
Peygamberimiz onu mescidine aldığı gibi bağlatıp koyuşu giden bir maksadı, niyeti var. Müslümanların ahlakını körse, Müslümanların birbirinden kılıyken muamelesini körse, mescidde okulayken Kur'an ayetlerini eşitse, tasarlanır mı ki? Degen maksatta Peygamberimiz mescidde işin tergi bağlayan. Yani köyüyle, Müslümanlarını fakat kılmaz davet. Müslümanlarını ahlakıyan davet bularken. Şunalıyım mı? Bu çırağı istifab olup, mescid kekirip, namazı okup, esni botturup, kliyetken muamelemiz, cehlimiz çıkandı, özümüzü tutamayakkenliğimiz, yaşlar, bir spor oynayakkenimizde özümüzü tutamayakkenliğimiz, bizi salbi davetimiz okuladı. Üçüncü gün gelip Peygamberimiz, ma'indeke ya sumama. Ne megafiz var ya sumama? Sumama, keçeke günlerde yapmayan yapmayanı kaydır. Şimdi Peygamberimiz, ondan bugün özgürüştü kürmedi de, alt kalemizde. Koyvarıylar buna dedi. Koyvarıştı. Koyvarışken neden ki? Peygamberimiz niyet kıyken edik, tasırlanken edik. Sahabalarda ahlakıdan, muamelesiden, Kur'an ayetlerden tasırlanken edik. Banu Hanife'nin, seyyidlerinin, kaptalardan edik. Sumama İbn-i Usal İslam geçirdi. Bu Müslümanlar gibi cüce katta bir muvaffakiyet, galabeydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman kiltirken edik ki Sumama edik. Ya Resulallah dedi. Men Madinaga kelganimda men uchun sizni yuzingizdan ko'ra yomonroq yuz yo'q edi. Sizni diningizdan ko'ra yomonroq din yo'q edi men uchun. Sizni shahringizdan ko'ra menga yomonroq shahar yo'q edi. Allohga qasam yo Rasululloh, endi bugundan boshlab sizni yuzingizdan ko'ra menga mahbubroq yuz yo'q. Sizning diningizdan ko'ra menga yoqimliroq din yo'q. Sizning shahringizdan ko'ra menga sevimliroq shahar yo'q. Endi iymon keltirgandan keyin gapini qarang. Darro itoat. Mana Na'im ibn Mas'ud iymonga keltirib payg'ambarimizga iymonini bildirgandan keyin buyuring nima qilay deyapti. Sumoma ibn Usol ya Rasululloh buyuring nima qilay? Meni qo'shinlaringiz, askarlaringiz asir qilib olib kelayotgan paytda men umra qilaman deb chiqqan edim. Nima qilay dedi? Payg'ambarimiz umringizni davom ettiring. Sumoma ibn Usol, Banu Hanifaning sayyidi, musulmon, hali Qurayshlar bilmaydi, Makkaga umra qilgani bor. Sumoma ibn Usol kelganda Quraysh nohatta bir iliq kutib oldi, chunki Banu Hanifaning sayyidi keldi. Hamda Sumoma tavof qilar ekan talbiya aytdi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bu islomiy talbiya. Müşrikler ham mana shu talbiyani aytishardi, faqat la sharika lak deb to'xtatmasdan qo'shib qo'yishardi. Mana shu qo'shib qo'ygani shirk edi. Illa sharikan huwa lak tamlikuhu va ma malak. Endi müşrikler sumoma tavof qilayotganda quloq solib turishdi. Talbiya aytdi. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La sharika lak dedi to'xtatib qo'ydi. Quraysh hayron bo'lib, "Ey Sumoma, asobat diningdan qaytdingmi?" dedi. Ya'ni bobolaringning dinidan qaytdingmi? deganida bal aslam dedi. Yo'q. Islomni qabul qildim. Banu Hanifaning sayyidi iymonga kelsa, Quraysh uchun bu katta musibat. Uni ushlashda bog'lab qamoq qo'yishdi. Agar bu yurtiga qaytib ketsa, bunga qavmi ergashib Banu Hanifa islomga keladigan bo'lsa, Qurayshga qattiq zarba bo'lar edi. Shuning uchun bog'lab qo'yishdi. Asrda o'tirar ekan, Sumoma ibn Usol Banu Hanifaga o'zini yurtiga xabar jo'natdi. Makkaga don jo'natmanglar. Ya'ni makkaliklar boradigan bo'lsa, don bermanglar dedi. Yamoma Banu Hanifaning yerlari Yamoma ekinzor edi. Makkaning asosiy don dun oladigan manbai mana shu Banu Hanifaning yeri Yamoma edi. Xalq ularning sayyidini asir qilib qo'yganligini eshitib, sayyidini talabiga labbay deb Makkaga don jo'natmay qo'yishdi. Makkada ochlik boshlanib ketdi. Qurayshlar u yoqqa yurishdi, bu yoqqa yurishdi, boshqa don topadigan joy bo'lmadi. Makkada ochlik boshlandi. Xol quridi. Ochlik ularni juda qattiq qiynadi. Shunda Sumomani qo'yib yuborishga majbur bo'lishdi. Sumoma
Biz seni koyup yuboramız, evaziga endi sen bizga Makka'ga dondun jo'natgan. Sumoma ibn Usomni ozod qilishgandan keyin ham tashqariga chiqib turibdi-ki, Allohga qasam, bir dona ham don jo'natmayman senlarga dedi. To Rasululloh ruxsat bermaguncha. Ya'ni kechagina 10 ming qo'shin bilan payg'ambarimiz ustiga borib, musulmonlarni qay holatda qo'ygan, 13 yil musulmonlarni qiynagan Qurayshni endi tirishligi Rasululloh. So'ngra sahobalar bir narsadan hayron bo'lishdi. Xo'p, bular toqqa qochib chiqib ketdi. Qo'ylari, tuyalari qani? Banu Asad musulmonlarni kelishligini bilganligidan tayyorgarlik qilib, qo'ylarini yashirib qo'yishgan. Asir olingan boyagi kishini so'roqqa tutishganida u aytdiki, agar meni ozod qilib qo'yib yuborsanglar, men sizlarga ko'rsatib qo'yaman qayerdaligini. Sahobalar rozi bo'lishdi. Uni orqasidan borishdi, u yetalab ketdi. Juda uzoq masofa yurishdi. Sahobalar u kishini qilayotgan ishidan shubhalanib, sen bizni pistirma bor joyga olib ketyapsan deb yana so'roqqa tutishdi. Yo'q, mana tog' orqasida dedi. Haqiqatan uni gapiga ishonib odam yuborilganida ana shu vodiyda Banu Asad qabilasining qo'ylari va tuyalari, chorvalari yashirilgan edi. Ularda barchasini olib, Ukkosh ibn Muhsin roziyallohu anhu Madinaga qaytib keldi. Mana shu 5-yil yili bo'lgan ishlardan Banu Lihyon g'azovi. G'azov bilan Sariyani farqiga takrorlab qo'yamiz. Payg'ambarimiz qatnashgan jang g'azov deyiladi. Payg'ambarimiz o'zi qatnashmasdan sahobalar yuborgan jang Sariya deyiladi. Banu Lihyon qabilasini Xandaq aloqasi yo'q edi. Lekin bularni avvalgi bo'lgan bir ishga aloqasi bor edi. Bu Ma'ur roji fojiasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalardan 6 kishini ular yolg'on va'dalarni berib, olib chiqib ketib, qatl qilgan edi. Mana shu Banu Lihyon mana shu ishda qatnashgan edi. Bularni ta'zirini berish uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 200 kishini to'pladi va o'zi bosh mana shu g'azovga chiqdi. Payg'ambarimiz 200 kishisi bilan 200 mil masofa bosib borishdi. Banu Lihyon Makka'ga yaqin bo'lgan joyda yashashardi. Payg'ambarimiz janubdagi qabilaga chiqar ekan, janubga yurmasdan shimolga yurdi. Toki shimolga 40 milga yaqin masofa yurgandan keyin odamlar musulmonlar shimolga qarab ketyapti degan gap tarqagandan keyin payg'ambarimiz burdida qo'shinini janubga qaytarib olib keldi. Lekin Banu Lihyon nohayotda bir hushyor bo'lganligidan, qattiq qo'rquvda bo'lganligidan ularga bu hiyla musulmonlarga foyda bermadi. Ular kelguncha ular bu narsadan xabar topgan edi. Doimiy suratda otilgan ko'zatib turishar edi. Musulmonlar yetib kelguncha qochib ketishdi. Payg'ambarimiz Banu Lihyon yerida 2 kun turdi. So'ngra mana shu joydan mana Makka yaqin joyga kelishdi musulmonlar birinchi marta. Mana shu 5 yil ichida birinchi marta Makka yaqin joyga kelishdi. Usofon degan vodiyga joylashdi musulmonlar. Mana shu vodiydan turib payg'ambarimiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni 10 kishiga boshliq qilib Makka hududiga borib kirishligini buyurdi. Abu Bakr Siddiq Makka hududiga kirib bordi va ortiga qaytib ketdi. So'ngra payg'ambarimiz ortiga qaytishga buyurdi. Yo'lda qaytishda payg'ambarimiz mana shu Ma'uroji fojiasida shahid bo'lgan sahobalarni qabrini oldida to'xtab, ularning haqlariga duolar qildi. So'ng qo'shin yana Madinaga qarab jildi. Yo'lda payg'ambarimiz qo'shinni to'xtashga buyurdi. Qo'shin to'xtadi. Bir eski qabrni oldiga payg'ambarimiz o'zi borib turib qattiq yig'ladi. Qattiq yig'ladiki, sahobalar payg'ambarimiz bunaqa yig'laganini ko'rishmagan. So'ngra Nabiy sollallohu alayhi vasallam qaytib kelgandan keyin Umar roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, avvallari hech qilmagan ishingizni qildingiz. Eski qabrni oldiga borib qattiq yig'ladingiz. Bu kimning qabri edi?" deb so'radi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Allohdan onamni qabrini ziyorat qilishlikka izn so'radim, Alloh izn berdi. Bu onamni qabridir. Onamga istig'for aytishlikka Allohdan izn so'ragan edim, Robbim izn bermadi." dedi. Farzandni onaga bo'lgan rahmati meni yig'latdi dedi. Onasi Muhammad alayhisolamning dinida bo'lmasligiga qaramasdan, mushrik bo'lganiga qaramasdan payg'ambarimiz onasini haqiga istig'for etmoqchi bo'ldi, lekin Alloh taolo qabul qilmadi. Birodarlar, otalarimizga, onalarimizga, bobolarimizga istig'for etishdan biror man qilganmi?
Biz o'tgandan keyin farzandlarimiz haqqimizga istig'for aytsa, Alloh qabul qilmayman degan joy bormi? Lekin bizi haqqimizga istig'for aytsa ham qabul qiladi Alloh farzandlarimizdan. Va biz aytsak Alloh qabul qiladi. Ibrohim Halilulloh otasining haqqiga istig'for aytganda Parvardigori man qildi. Mushrikka istig'for aytishi mumkin emasligini bilgandan keyin Ibrohim alayhissalom istig'for aytmadi. Payg'ambarlar qaysinisi otasiga, qaysinisi onasiga istig'for ayta olmayapti. Ozgina mulohaza qilaylik. Endi biz o'tib ketgan ota-onalarimiz, hech ahrovolarimiz haqqiga istig'for aytib Allohga duo qilamizmi? Esimizdan chiqmasin. Biz ham namozimizda Robbighfirli va li validayya va lil mu'minina yawma yaqumul hisob deb duo qilar ekanmiz, bizga ham duo qilishadi o'tib ketganimizdan keyin. Mana shu yili 5-yil sodir bo'lgan hodisalardan G'oba g'azoti yoki G'azvatu Zulqirt deyiladi. Qatafon sayyidi Uyayna ibn Hasanning o'g'li Fuzora Madinaga hujum qilishida xolat. Lekin hujum qilgani qo'rqdi. Madinani atrofidagi bir joyda qas qilib, bir to'p qo'shini bilan kelib, dehqonlar ishlab turgan joyida kelib dehqonlarga hujum qildi va ulardan bittasini o'ldirdi. Qolgan dehqonlar qochib ketdi. Bular Qatafonliklar o'ldirgan kishining ayolini asir olishdi. Shu yerda bor tuyalarni o'lja qilishdi, orqalarga qochib ketishdi. Tirik o'lgan kishi Abu Zar G'ifforiyning o'g'li edi. Qolgan dehqonlar Madinaga qochib ketar ekan, Madinaga yetib ketish ekanida Salamatun Akva roziyallohu anhu yo'liqib qolishdi. Salamatun Akva tuya minib kelayotgan edi. Ulardan kelishligini sababini so'raganida ular aytishdi. Ana bunday ish bo'ldi deganda tuyasini mindirdi-da borib Rasulullohga xabar berdi, o'zi piyoda otliq qo'shin orqasidan quvib ketdi. Birodarlar, Salamatun Akva roziyallohu anhu rivoyatlarda otdan tez yurgan ekan. Mana shu g'azotda shu u kishining shu xususiyati ko'zga ko'rindi. Piyoda yugurib qo'shinga yetib bordi orqasidan. Yettida bu paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga boyagi dehqonlar bo'ldi. Payg'ambarimiz alfaza alfaza deb qichqirdi. Sahobalar yig'ilishdi. Said ibn Zayd boshligida bir to'p otliqlar bilan payg'ambarimiz tezda orqasidan boringlar, orqalardan biz qolgan qo'shin bilan boramiz dedi. Payg'ambarimiz 700 kishini jamladi. Endi albatta 700 kishini tartibga keltirib chiqish vaqt kerak. Birinchi bo'lib Salamatun Akva ketyapti dushman orqasidan, ikkinchi bo'lib Said ibn Zaydning otliqlari, orqasida payg'ambarimiz. Salomatun Akva roziyallohu anhu piyoda qulub yetib bordi. Ularga yetib borganda kamon bilan ularni o'qqa tutib qoldi. Ular to'xtab Salomaga hujum qilishdi. Qo'shuvi qochib ketdi, yana yetib olmadi. Buni tashab qo'yib ketishyapti, yana orqasidan boribdi, yana kamon otishni boshladi. Bir necha marta shunaqa qilib qo'shinni kechiktirdi. Oxiri g'atafonliklar aytishdi, bu qilayotgan, ya'ni bu kishi qilayotgan ishni orqasida qo'shini kelayotgan odam qiladi. To'xtamaylik hamamizda turib, to'rtta otliqni qoldirib Salamatun Akvaga qarshi o'zlari safarini davom ettirishdi. Salamatun Akva ular bilan turganida Said ibn Zayd otliqlari ham yetib kelishdi. Bu otliqlardan biri sheriklarini kutmasdan to'rt kishiga o'zi hujum qilganida uni mushriklar qatl qilishdi. Abu Qatoda roziyallohu anhu tashlandida qo'shini bilan Uyayna ibn Hasan al-Fuzori Qatafon sayyidini ikkinchi o'g'lini qatl qildi. Bu Fuzora boshlab kelgan edi Uyaynaning o'g'li. Bu o'lgan Habib ibn Uyayna edi. O'ldirdi. Odatda o'zi o'ldirgan, yakka-yakka olishib o'ldirgan kishini narsalari o'ljaga olinadi. Lekin Abu Qatoda shoshilganidan narigilarda quvishlik uchun ustidagi kiyimini yechib turib haligi maqtulni ustiga yoqib qo'yib, bu meniki degandek. Quvib ketadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 700 kishi bilan kelganida qarasa, bir odam yotibdi, ustida Abu Qatodaning kiyimi. Sahobalar Abu Qatoda shahid bo'libdi deydi. Hali ochmasman. Payg'ambarimiz yo'q. Bu Abu Qatoda qatl qilgan mushrik. Ochib ko'rishdi haqiqatan Abu Qatoda roziyallohu anhu tirik, u qatl qilingan mushrik. Payg'ambarimiz 700 kishi bilan yetib kelganida Salomatun Akva bo'yiga shijoati bilan yugurib ketdi. Yo Rasululloh, menga 100 ta odam bering dedi, quvib yetib olamiz hammasiga dedi. 100 ta odam bering menga dedi. U kishi haqida aytadi payg'ambarimiz: "Huwa khayru rijalatina Salomatun Akva" dedi. Salomatun Akva bizning kishilarimizning eng zo'rlaridan dedi. Payg'ambarimiz aytadi: "Ey Saloma, bo'ldi, tek qo'ying ularni."
Çünkü özlerinin yeri yetib alıştı olar. Endi 700 kişi yengil tergeli bilen çıkkan. Gatafanlıyla da 10 bin askeri var. Onlardan cenk kılıçlık doğru bulması. Sonra ortaya kaçışlıca Peygamberimiz buyurur. Asıl alıngan ayol tünde tüyelerini aldı ki barıştıkçı yol tabi. Taptı da bir tüyanı çöştürmek için tüye çöştü. Tüyanı mıydı? Tüye oradan durdu. Endi Gatafan'dan Medine'ye kaçıp geliş gerek. Masafa cüzde katta. Yoğunlu bilmiydi ne kıladı? Parvardigar dedi. Özün yol gösterip durup tüyanı turdiydi. Tüye kozgalışı yedirdi ki parvardigar dedi. Nazır kıladı kalayı nazır. Eğer beni amalık yetişsen, bana şu tüyanı soyulsun ki kurbanlık kılamadı. Hakikaten Allah duasını icabat kılıp bu ayağını tüye toktamasından tor Medine'ye yap geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı ya kutulup yegenden ki ya Resulallah, ben namunu nazırlık koyuyordum. Ne nakliydi o da? Subhanallah dedi. Bir ise mecaza ediyha. Kıyan mükafatı ne kadar yaman kutu ya? Seni kutkara vatkesin sunu soyamam bir ise mi? Ondan taşkara bu diyor seni ki mesele. Özünü ki bu megen nesleden nazır kılıçlığı yok dedi. Yani Gatafanlıların bana şu kıyan hücumudan hala ham Araplar Medine'ye hücum kılıçlıktan ümidi var ekenliği malum bu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته